bo'lsang kim yig'laydi yuzinchi bob jonbozlik ko'rsatib xizmat qil qadim xitoyliklar senga atirgul berayotgan qo'lda hamisha yoqimli bo'y qoladi deb hisoblashgan to'laqonli hayotning muhim tamoyillaridan biri muvaffaqiyatlar ortidan chopishni bas qilib o'zingizni hayotning ma'no mazmunini qidirishga bag'ishlashdir mohiyatni anglash uchun esa o'zingizga jon bir savolni berishingiz yetarli men nimam bilan xizmat qila olaman barcha buyuk yetakchilar mutafakkirlar va insonparvar zotlar xudbinona hayotdan voz kechib fidoiylik bilan xizmat qilishga o'tdilar va hayotda o'zlari intilgan baxt qoniqish va to'kinlikka erishdilar ularning hammasi insonparvarlikni muhim qonunini tushunib yetgandilar muvaffaqiyat ortidan chopish yaramaydi muvaffaqiyat sa'y harakatlaringizning ikkinchi darajali hosilasidir agar hayotingizni odamlarga xizmat qilishga sarflasangiz omad muvaffaqiyat o'z uz o'zidan kelaveradi xizmat qilish etikasini hammadan yaxshiroq anglaganlardan biri mahatma gandi bo'lgan hikoya qilishlaricha bir kuni Gandhi poyezdda hindiston bo'ylab sayohatga chiqqan u poyezddan tushayotganida oyog'idan bir poy boshmog'i temir izlar orasiga tushib ketgan boshmoqni olib bo'lmaydi shunda mahatmagandi boshmoqni qaytarib olib chiqish haqida tashvishlanib o'tirmasdan siyosatchilar nuqtai nazari bo'yicha g'alati ish tutadi ikkinchi oyog'idagi boshmoqni ham yechib oladi va uni birinchisining yoniga otadi mahatmadan nega bunday qilganini so'rashganda u bironta kambag'al bir poy emas bir juft boshmoqni topib oladida kiyib ketaveradi deb javob qaytargan ekan